Sizlarga bunaqalaridan kerakmi yokida bunaqasidan kerakmi? Nima derdi? Mers dermidi? Xullas, mana shunaqa variantlarimizdan ham olib kelganmiz. Turmush o'rtog'inglar uchun maxsus qilib, maxsus kechalar uchun kiysanglar bo'ladi. Вообще zo'r. Bunaqa variantlarimiz bor. Turli variantlarimiz bor. Mana shu turli birpasda tugab qoladi o'rtoqlar. Turli deyman bitta. И rezinkali. Mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Bunaqa variantlari bor. To'rlari yaxshisi, mana qaranglar. Bularimiz bor-u, shunaqa tezda tugab qoladi. Sababi narxi arzon, sifati zo'r. Xitoyiki.